istiyor demekler. Ashton Waters ne mi deyende? Ashton Waters şu inşa mahusunu astıda verilgen savalı hasıl buladı ve biz mana şu information technology degen mahusun çetleşip gitmemiz. Başka yapı ötüp gitip kalmemiz. Yani ki off topic mahusun inşalar yazmasınızı sebep oluşur. Assalomu alaykum, hurmatli Al-Obod Akademiyasining kuzatuvchilari. Bugun sizlar bilan birgalikda IELTS Writing Task 2 haqida suhbatlashamiz. IELTS Writing Task 2 ni yozishda birinchi bajariladigan ishlarning muhimi, eng zaruri bu savolni to'g'ri tahlil qila olishdir. Ko'pgina talabalar savolga ortiqcha vaqt sarflashni xohlashmasdan to'g'ridan to'g'ri yozib ketaverishadi va buning natijasi ularning natijasi 5.5 balldan oshmasligi mumkin. Va ko'pgina tajribalarga asoslangan holda shu narsani aytib o'tishim mumkinki, shu savolni tahlil qilishga 2 daqiqa vaqtini ajratgan talabalarning ko'pchiligi, ya'ni nomzodlarning ko'pchiligi 7 balldan ziyod natijani qo'lga kiritganligini guvohi bo'lishimiz mumkin. Shu sababdan nomzod, ya'ni IELTS topshirmoqchi bo'lgan nomzod yoki IELTSdan yuqori balga ega bo'lmoqchi bo'lgan kishi avvalo savolni qaysi mazmunda yoki qay holatda savol berilishi, nima nazarda tutilganligini bilib olishi muhim. Shu o'qituvchilarimiz ham ko'p aytishadi, ya'ni savolni to'g'ri tushunish javobning yarmidir deya. Buning uchun bizga asosiy 3ta muhim narsa kerak savolni to'g'ri tahlil qila olishimizda. Ularning birinchisi topic words'ni topib olish, ikkinchisi microtopic words'ni topish va uchinchisi action words'ni topish. Xo'p, buni sizlar bilan birgalikda hozir bitta savolni namuna sifatida olamiz va buni birgalikda topic wordni, keyin microtopic word va action wordlarni birgalikda topib tahlil qilamiz savolni to'g'ri tushunish uchun. Bunday bo'lsa boshlaylik. Birinchi, hozir yoningiz ekranda shu savol namunasi paydo bo'ladi, ya'ni major development of information technology is helping people to share data in a split second almost around the world. Bu savol, bu mavzu, insha mavzusi endi pastin savol ketadi. Misol uchun aytish mumkin, do you think the advantages of these can outweigh the disadvantages? Bizga demak topshiriq berildi. Topshiriq berilgandan keyin biz birinchi qiladigan ishimiz topic wordni topish. Topic word ushbu berilgan insha mavzusida bu information technology so'zidir. Xo'p, bizga topic word nimaga kerak? Sababi topic wordni muhimligini asosiy sabablardan biri bizga shu mavzu umumiy holatda nima haqida ketayotganligini bilish va mana shu mavzudan chetlashib ketmasligimiz uchun biz uchun muhim. Ya'ni mavzu information technology haqida gap ketyaptimi? Biz topic word sifatida information technology ni kiritsak, bizda shunday ko'nikma hosil bo'ladi va biz mana shu information technology degan mavzudan chetlashib ketmaymiz. Boshqa yoqqa o'tib ketib qolmaymiz yoki off topic mavzuda inshalar yozmasligimizga sabab bo'lishi mumkin. Information technology mavzusiga doir bo'lgan bir qancha ko'plab mavzularni, ya'ni general mavzularni olishimiz mumkin va bu haqda ko'plab gapirsak bo'ladi. Lekin task 2 da biz 250-300 oralig'idagi so'zni 40 daqiqa mobaynida yoza olishimiz kerak va bu narsa bizga shu savolga aniq, tiniq javob berishni talab qiladi. Lekin bizda information technology degan general mavzu topildi-yu, aniqlik yetishmayapti. Shunday holatda bizga microtopic words kerak bo'ladi. Microtopic wordslar nima? Bu narsa bizga general mavzuni yana ham clear qilishimiz uchun muhim, ya'ni aniqlashtirib olishimiz uchun.
Deylik, şu information technology mavzusu verildi. Endi bizden savollar so'ralishi mumkin. Who, when, what, where, how va yana qaysilar qoldi? Shu kabi savollar, ya'ni kim, qachon, qanday, qayerga, nima uchun degan savollarni biz microtopic words sifatida olishimiz mumkin va biz buni hammasini ishlatishimiz shart emas. Asosan 2 ta yoki 3 tasini foydalanamiz. Masalan, bizga hozir how, keyin what va where degan so'zlarni olsak, shu microtopic words sifatida endi shuni aniqlashtirib olishimiz kerak. Demak, yozamiz tepaga general topic, ya'ni topic word information technology bo'ldi. Endi what ni yozaman. What nima? Ya'ni information technology nima nazarda tutyapti? Helping people. What ga helping people deb yozamiz. Ya'ni nima qiladi? Information technology nima qiladi? Insonlarga yordam beradi. How? Qanday yordam beradi? Sharing data. Ma'lumotlarni ulashib yordam beradi. Where? Qayerda? Almost around the world. Deyarli butun dunyo bo'ylab. Demak, biz microtopic word'ni aniqlab oldik va topic word'ni aniqladik. Yana bir takrorlaymiz. Topic word information technology bo'ldi va microtopic word helping people, ya'ni insonlarga yordam berish. Nima orqali? Ma'lumotlarni ulashib va qayerda? Butun dunyo bo'ylab. Demak, bizda asosiy narsalar bo'ldi-yu, endi muhim joyiga yetib keldik. Demak, biz topdik. Endi buni qanday yoritib beramiz? Shunchaki yozib ketaverish ham yaramaydi. Biz masalan tasavvur qilaylik, yo'ldamiz, mashinani har turli xil yerga burib haydab yurganimiz bilan aniq manzilni bilmasak, manzilimizga, o'zimiz ko'zlagan manzilga yetib borishimiz qiyin bo'ladi. Shuning uchun bizga manzil tomon olib boradigan eng to'g'ri yo'lni ko'rsatib beruvchi action words yordamga keladi. Action words nima deganda, action words shu insho mavzusini ostida berilgan savoli. Do you think the advantages of this can outweigh the disadvantages? Ya'ni sizning fikringizcha bu mavzuning, ya'ni mana shu berilgan mavzuning ustunliklari kamchiliklaridan ustunmi, ya'ni kamchiliklardan o'tib ketadimi degan mavzudagi savol berilyapti. Bu bizga action. Biz endi o'zimiz yo'nalishimiz tanlab olishimiz kerak. Ya'ni men advantage'ni xohlaymanmi, disadvantage'nimi? Shu narsani bilib olishim kerak. Men qay tarafdaman? Ya'ni savol mazmuni bo'lyapti. Butun dunyo bo'ylab informatsiya texnologiyalari insonlarga ma'lumotlarni ulashishda yordam beradi. Mana shu narsa yaxshimi? Ya'ni advantage'mi, disadvantage'mi, ustunmi, noustunmi deganda men o'zimni holatimni aniqlab olishim kerak. Agar men advantage'dan tanlasam, shunchaki advantage taraflarini yoritib berish orqali inshoni nihoyasiga yetkaza olmayman. Sababi men advantage'ni tanlashim bilan birgalikda mendan mana shu action words talab qiladi. Disadvantage tarafini ham yoritib berib, nima maqsadda advantage'ni tanlaganligimni. Shuning uchun biz avvalo insho yozishdan avval hech bo'lmaganda bir daqiqa yoki ikki daqiqa vaqtimizni savolni analiz qilishga va nima haqida gap ketayotganligini anglab olishimiz kerak. Ana shu holatdagina biz off topic bo'lmagan insholarni yoza olishimiz va o'zimiz bilgan so'zlarni o'z o'rnida mavzuga aloqador tarzda ishlatib yuqori ballni qo'lga kiritishimiz mumkin. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, biz hozir asosiy kirish qismiga keldik. Hali inshoni o'zini alohida rejalashtirish qoliplari bor, qanday rejalashtiriladi, qay tariqa insho yozish mumkin. Bu narsani o'zimiz ancha yaxshi o'rganib, amalda sinab ko'rganimiz uchun sizlarga maslahat tarzida shu videoni chiqarmoqdamiz. Sababi men o'zim mana shu usullarni sinab ko'rib insho yozishga harakat qilganman. Hayotiy voqea. Shu vaqtgacha deyman. Xo'p. Imtihon topshirgunimga qadar
İnşa yazışını diğerde oturup maşık kılmak yani vakti koyup 40 dakika vakti kança söz yazarken ben iblalarken ben mi dedim ne maşık kılmak fakat şu köprak mavzuya alakadar bugün yani topik vekeblerini yotlardım ve şu inşa strukturasının tüzülüşü inşada bakılan işlemek itibar veriladi ve inşa kanda yetiştiriladi. Ve şunga o'xshash doirai nazariy ma'lumotlar bilan tanishib chiqib, oxiri inshoni rejalashtirish qismini mashq qilganman bir hafta yo ikki hafta mashq qilib turin. O'sha natijaga erishganman. Inshoni rejalashtirishdan tashqari eng rekord daraja bugun 32 minutda 250 tadan oshirib so'z yozib, inshoni teshirtirib olganman ustozlarga. Ancha yuqori ball qo'yib berishgan. Xuddiki videoning avval boshlayotganimda 7 plus tarzida. Baho qo'yishgan va bu narsa achchiq asqotadi. Shuning uchun sizlarga maslahatim, birinchi gal inshoni savolini tahlil qiling, qolgan usullarni esa keyingi videolarda albatta sizlar bilan birgalikda o'rganamiz. Bu usulni o'zingiz inshoni savolini olib mashq qilib ko'ring. Boshida qiynalishingiz mumkin, nimaligiga tushunmasingiz mumkin, lekin asta-sekinlikda bu narsaga ko'nikib borasiz va juda qulay usul ekanligini tushunib yetasiz. Agar sizga video manzur kelgan bo'lsa, kanal ostidagi like tugmachasini va kanalga obuna bo'lish tugmachasini bosishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.